Bizning rivojlanishimiz uchun sizning like bosishingiz va kanalimizga obuna bo'lishingiz juda muhim. Bu bizga siz uchun yaxshiroq kontent ishlab chiqarish imkonini beradi. Bu fikr qanday xayolingizga keldi? Yoki qandaydir musobaqa bormi? Yoki shunchaki o'tirib? Yo'q, musobaqa yo'q edi. Doktor Tamar Yusuf bizning bu borada ustozimiz. Mahmud, bu oxirgi darsimiz. Qur'onni shunday o'qiginki, bu yakunni qutlaylik, dedilar menga. Va bu muvaffaqiyatli bo'ldi. Video yuklangandan keyin kuniga 1 milliondan ko'rildi. Mashalloh. Inshaalloh ovozing yana ham ko'plab odamlarga yetib boradi. Xo'p, shuni bilishni istayapman. Saudiya Arabistonidagi ba'zi imomlarning ovozidan, ya'ni sening taqlidingda azon eshitdik. Saudiya Arabistonidagi qaysi imomlarning ovozidan bizga Qur'on eshittirasan, ya'ni taqlid qilib? Haram sharifning barcha imomlaridan. Shurayim, Muaqli, Bandar Balila, Yosir al-Dusari. Ya'ni hammasi. O'zing tanla. U holda Fotiha surasini barchalarning qiroatida taqlid qilib berishga harakat qilaman. Mohir al-Muaqli bilan boshlaymiz bo'lmasam. Ularning qiroati. Allohu akbar. Allohu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين مواقلي شيخ ياسر الدوسري و امام مكلف حرم شرفتا رمضان ايدا الله اكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bu Shayx Yosir al-Dusari edi. Shayx Sudaysi va Shuraymlar ham bor. Sudays? Stavu. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Gözəl, bu Sudaysi idi. Şurayım ham vardı. Şurayım. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين